Sajda surasi Makka'da nozil qilingan 30 oyatdan iborat. Suraning 15-oyatida sajda oyati kelgani uchun unga shu nom berilgan. Surada yer va osmonlarning yaratilishi, dunyoning foniyligi, oxiratning esa boqiy ekani, qiyomat kuni qayta tirilishning haq ekani, o'sha kuni har bir inson hisobot berishi, xuddi shu og'ir kechadigan kun uchun tayyorlanish zarurligi uqtiriladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Alif, Lam, Mim. Bu kitobning Qur'onning nozil qilinishi shubhasiz barcha olamlarning Parvardigori tomonidandir. Balki uni Muhammadning o'zi to'qib olgan derlar. Yo'q. U, ya'ni Qur'on sizdan ilgari biror ogohlantiruvchi kelmagan qavmni ogohlantirishingiz uchun Rabbingiz tomonidan nozil qilingan haqiqatdir. Shoyat ular hidoyat topsalar. Alloh osmonlar va yerni hamda ularning o'rtasidagi bor narsani 6 kunda yaratib, so'ngra arsh uzra mustavi bo'lgan zotdir. Sizlar uchun undan o'zga biror do'st va oqlovchi yo'qdir. Axir bundan eslatma olmaysizmi? U osmondan yergacha bo'lgan barcha ishni tadbirini ko'rar. So'ngra bu ishlarning barchasi sizlarning hisobingizcha 1000 yilga teng keladigan bir kunda, ya'ni qiyomatda uning o'ziga ko'tarilur. Ana o'sha g'oyib va hozirni biluvchi aziz va rahim, barcha narsani chiroyli qilib yaratgan zotdir. Insonni yaratishni esa ilk bor loydan boshladi. So'ngra uning naslini haqir bir suvdan iborat nutfa manidan paydo qildi. So'ngra uni bitkazib, ichiga o'z mulkidagi ruhidan kiritdi. Sizlar uchun quloq, ko'z va yuraklarni paydo qildi. Bu ne'matlar uchun shukrni esa kam qilursiz. Ular kofirlar, bizlar yer ostida gumdon bo'lib ketgach, haqiqatan ham yana yangitdan yaralurmizmi? Dedilar. Yo'q. Ular Parvardigorlarining ular bilan bo'ladigan muloqotini inkor qiluvchidir. Ayting, sizlarga vakil qilingan o'lim farishtasi jonlaringizni olur, so'ngra Rabbingiz huzuriga qaytarilursiz. Agar siz qiyomat kunida Parvardigorlari huzurida boshlarini quyi tutib turuvchi jinoyatchilarning Parvardigoro, ko'rdik, ko'zimiz ochildi va eshitdik, qulog'imiz ochildi, bas, bizlarni hayotga qaytargin, bizlar yaxshi amal qilaylik, endi biz albatta ishonuvchidirmiz, deyishlarini ko'rsangiz edi. Agar biz xohlasak, albatta har bir jonga o'z hidoyatini ato etgan bo'lur edik. Lekin men tomondan bu so'z muqarrar bo'lgandir. Men jahannamni barcha kufrdagi jin va odamlar bilan
to'ldirganman. Bas, ey kofirlar, ushbu kuningizdagi muloqotni unutib qo'yganingiz sababli azobni totingiz. Darvoqa, biz ham bugun sizlarni unutdik. Qilmishlaringiz sababli mangu azobni totingiz. Bizning oyatlarimizga faqat ular bilan nasihat qilinganda sajda qilgan hollarida yiqiladigan va kibr qilmagan hollarida hamd bilan parvardigorlariga tasbih aytadigan zotlargina iymon keltirurlar. Ularning yon boshlari ibodat qilish uchun o'rindiqlardan ajrab turar, oz uxlaydilar. Ular parvardigorlariga qo'rquv va umidvorlik bilan duo qilurlar va biz ularga rizq qilib bergan narsalardan ehson qilurlar. Bas, ularning qilib o'tgan amallariga mukofot uchun yashirib qo'yilgan ko'zlar quvonchini, oxirat ne'matlarini hech kim bilmas. Axir mo'min kishi bilan fosiq, itoatsiz kimsa teng bo'lurmi? Yo'q, barobar bo'lmaslar. Iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlar uchun qilgan amallari sababli jannat maskanlari manzil bo'lur. Fosiq bo'lgan kimsalarning maskanlari esa do'zaxdir. Har qachon undan chiqmoqchi bo'lsalar, yana unga qaytarilurlar va ularga o'zlaringiz dunyoda ishonish o'rniga inkor etgan do'zax azobini totingiz, deyilur. Albatta, biz ularning itoatsizlikdan qaytishlari uchun ularga katta azobdan ilgari yaqin azobni, dunyo azobini ham tottirurmiz. Parvardigorining oyatlari bilan nasihat qilinganidan so'ng ulardan yuz o'girgan kimsadan ko'ra kim ham zolimroqdir? Albatta, biz unday jinoyatchilardan dunyo va oxiratda intiqom oluvchidirmiz. Biz Musoga kitobni, Tavrotni ato etdik. Bas, ey Muhammad, siz uning muloqotidan shubhada bo'lmang. Biz uni Tavrotni Isroil avlodi uchun zalolatdan qaruvchi hidoyat manbai qildik. Ular sabr qilishgach, biz ulardan hidoyat qiladigan peshvolarni chiqardik. Ular oyatlarimizga puxta ishonar edilar. Ey Muhammad, albatta Rabbingizning o'zi qiyomat kunida odamlar o'zaro ixtilof qilgan narsalar haqida ajrim qidir. Axir ularga, mushriklarga, biz ulardan ilgari qancha avlodlarni halok qilganimiz va o'zlari o'shalarning maskanlarida yurganlari ma'lum emasmi? Albatta, bunda alomatlar bor. Axir ular eshitmaydilarmi? Axir ular quruq yerga suv haydab, uning vositasida ularning chorvalari ham, o'zlari ham yeydigan ekinlarni chiqarishimizni bilmadilarmi? Axir buni ko'rmaydilarmi? Ular musulmonlarga, agar rostgo'y bo'lsangiz, qachon mana shu fath, g'alaba ro'y berur? Derlar. Ey Muhammad, ayting, fath kunida kofir bo'lgan kimsalarga iymon keltirishlari foyda bermay qolur va ularga tavba uchun muhlat ham berilmas.
olmaz. Bas, ulardan 100 ogirin va ne bo'lishini kuting. Zero ular ham kutuvchidirlar.